assalomu alaykum qadrli bolajonlar barchangiz sog' salomat yuribsizlarmi bugun biz sizlar bilan suv osti dunyosiga sayohat qilamiz va suv tubida yashovchi ba'zi jonivorlar bilan tanishib ularning nomlarini bilib olamiz bolajonlar suv osti dunyosi juda ham chiroyli va rang barang unda turli xil jonivorlar va ko'plab turdagi baliqlar yashaydi biz bugun ularning ayrimlari bilan tanishib ular nomini bilib olamiz bolajonlar mana bu dengiz yulduzi u xuddi yulduzga o'xshaydi bu esa chig'anoq mana bu esa sakkiz oyoq. uning sakkizta oyoqlari bor bolajonlar mana bu meduza u juda ham chiroyli bu esa otga o'xshaydi shuning uchun uni suv oti deymiz mana bu qisqichbaqa uning qisqichlari bor bu esa yirtqich akula u juda ham yomon mana bu kasatka bu esa insonlarning do'sti juda ham yuvosh delfin bu esa kit mana bu rasmdagi suvda yashovchi toshbaqa mana bu esa kambala balig'i bolajonlar baliqlarning turlari juda ham ko'p bu skat baliq mana bu esa mo'lta baliq deyiladi bu esa cho'rtan baliq mana bu baliq esa sazan deb nomlanadi bu baliq esa farel bolajonlar suv tubida juda ham ko'plab turli xil baliqlar yashaydi va turli xil chiroylik jonivorlar yashaydi bolajonlar shuning bilan bugungi mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi mashg'ulotlarimizda ko'rishguncha xayr bolajonlar sog' va omon